bismillahi rohmanir rohiym imom nasoiy rahmaullohning sunalaridan darsimiz davom etyapti bugun ikkinchi aprel ikki ming yigirma ikkinchi yil taloq kitobidan idda boblarini o'qiyapmiz shundan homilador ayol eri o'lgandagi iddasi haqidagi hadislar ekan uch ming besh yuz yigirma ikki yigirma birinchi hadis muhammad aytadilar men kufada ansorlar majlisida odamlar bilan o'tirgan edim katta bir majlis edi ularni ichida abdurahmon ibn abu laylo ham bor edi odamlar subay a ayolni sha'nini zikr qilishdi ya'ni qissasini demoqchi subaya sahobiy ayol shunda men abdulloh ibn uba masuddan hadis rivoyat qildim ibn so'zi ma'nosida ya'ni o'shani rivoyatiga o'xshash rivoyat zikr qildim hatt ya'ni aytmoqchiki men to homilasini tuqqunicha dedim iddasini ayol kishini ya'ni ammo shunda ibn abu laylo aytdiki lekin uning amakisi bunday demaydida ya'ni abdulloh masud yuqoridagi abdullohni utbati masud homilasini tuqquncha deyapti homadr ayolni iddasini ammo ibn iba unga radya bildirib aytyaptiki sen o'sha hadisni rivoyat qilayotgan odamning amakisi ya'ni abdulloh masud bunday demaydida ya'ni u kishi abdulloh masud homilani tug'ish bilan idda tugamaydi balki ikkita iddaning uzunrog'ini o'tiradi degan ibn abbosga o'xshab ikkita iddani uzunrog'i degani o'tgandasiz tushuntirdikku ya'ni agar homilani tug'ishi ko'proq bo'lsa hali homlani tug'ish bilan agar to'rt oyu o'n kun ko'proq bo'lsa to'rt oy o'n kun degan xullas abdulloh masud rivoyatlariga u kishining jiyanini rivoyati teskari kelyapti qaysi birini olamiz keyin men shunda ovozimni ko'tarib aytdim men unda juda jur'atli ekanmanda abdullohni o'tbaga tuhmat qilgan bo'lsam u kufaning bir chetida turgan joyida dedim ya'ni men abdulloh masudga tuhmat abdullohni ubat masudga tuhmat qilmadim demoqchi yuqoridagi roviy muhammad aytyapti buni ya'ni hech kim hech kimga tuhmat qilmagan bu yerda aslida qadimdan ixtilof bo'lgan xolos sahobalar o'rtasidan ixtilof keldi asl bu yerda keyin molikka yo'liqdim mo'min molikka ya'ni aytdim u kishiga ibn masud nima derdi subaya degan ayol haqida iddasi qanaqa bo'lgan shuni molik aytdiki unga sizlar og'irrog'ini qo'yasizlarmi zimmasiga dedi ruxsatni bermaysizlarmi u ayolga unga deganda o'sha ayol nazarda tushyapti chunki ikkita ajalni uzunrogini qo'yish degani og'irrog'ini qo'yishku bu yengilrogini qo'yish degani o'sha homilasini tuqquncha bo'lganini qo'yish degani keyin aytdilarki imom molik qisqa niso surasi uzun niso surasidan keyin tushgan dedi buni ibn masud o'zlari aytgan imom ibn masuddan naql qilyapti nima degani qisqa niso surasi uzun niso surasidan keyin tushgan degani ya'ni qur'onda shu homilador ayollar homilasini tuqqunicha degan oyat bor taloq surasini oyati u ana o'sha taloq surasini qisqa niso surasi deyiladi chunki ayollar haqidagi surada u ham qisqagina keyin ayollarni eri o'lganlarda to'rtyo o'n kun iddi o'tirish kerak degan sura ham bor quronda baqara surasi uni garchi baqara surasi deyilsada de, lekin o'sha şey, ayollarni idda ahkomi unda gapirilgani uchun ayollarni uzun surasi ham deyiladi nima demoqchilar abdu d demak ana bu baqara surasida uzun ayollar surasida ayollar eri o'lsa to'rt oyu o'n kun idda o'tiradi degan bo'lsa undan keyin boshqa oyat tushgan demoqchilar uni xoslagan uki ayollar haqidagi kichkina niso surasi u taloq surasi ya'ni bo'yicha u homilasini tuqquncha o'tiradi degan biz oxirgisiga amal qilishimiz kerak de demoqchilar yanada xulosa qila aytsak ibn masud ham qo'shildi yuqoridagi mazhabga ya'ni muhammad aytgan mazhabga buki to homilasini tuqquncha bo'lishligi ibn ai rivoyati bo'yichada u ham xullas ibn masudga hech kim tuhmat qilmagan yani xulosa nima homilador ayollarni iddasi homilasini tuqquncha ani ham iddasi shunaqa bo'lgan u to'g'ra mumkin emas ya'ni uch ming besh yuz yigirma ikkinchi hadis mana ibn masud o'zlaridan kelyapti bu kim xohlasa men u bilan la'natlashaman deganlar nimani ustida va ulatul ahmali ajaluhunna hamlahunna homilador ayollarning iddasi homilasini tuqquncha tuqqunchadir degan taloq surasining to'rtinchi oyati eri o'lgan ayollar oyatidan keyin tushgan ya'ni yuqoridagi gap bu baqara surasida eri o'lgan ayollar to'rt o'n kund o'tiradi deganu ana o'shandan keyin tushgan mana bu taloq surasining oyati homilador ayollar homilasini tuqqinchi iida o'tiradi degan bu biz oxirgisini olishimiz kerak degani kim xohlasa ana shu masala ustida men la'natlashaman deganlar ishonmasa deyaptilar ya'ni demak shunga ko'ra homilador ayol eri o'lsa agar homilasini tug'ishi bilan halol bo'ladi endi mana shundan biz olib aytgandik biz ba'zi masalalarda aytdik kim xohlasa qani ahli bidatlar bilan yoki tuhmat qilgan falonchani odami deb shunaqangi ayblovlarni qilgan odamlar bilan laandlashamiz desak landlash xotinlar bilan bo'ladi deydi rahmoqlar chiqib yoki kimdir chiqib yana laandlashish uchun deydi fiqqiy masala bo'lmasligi kerak faqat kofirlar bilan bilanai deydi mana shunda so'zlaridan dalil aytdik oddiy bir fiqqiy masalada ham kerak bo'lsa la'ndlashaman deyaptilar bitta tavoq haqidagi ya'ni homilador ayol iddasi homilasini tug'ishi bilan tugashi masalasida la'natlashaman kimdeyaptia uch ming besh yuz yigirma uchinchi hadis bu ham abdulloh masud roziyallohu anhudan qisqa nisos surasi baqaradan keyin tushgan ya'ni qaysi qisqa niso surasi taloq surasi baqaradan keyin tushgan deganda nima degani to'g'ri o'n kun o'tiradi degandan keyin tushgan homilasini tuqquncha o'tiradi degan oyat shu biz oxirgi tushganiga amal qilamiz ellik yettinchi hadis bir ayol eri unga duxul qilishidan avval o'lib qolsa ya'ni hali o'zi birga bo'lishmagan ham umuman nima bo'ladi endi uch ming besh yuz yigirma to'rtinchi hadis masud aytadilar u kishidan so'rashdi bir odam bir xotinga uylanibdi unga mahrni ham belgilamasdan u bilan birga bo'lmasdan o'libdi keyin u odam mahr ham belgilanmagan hali birga ham bo'lmagan e ib masud shunda aytdilarki unga u ayolning o'ziga o'xshagan ayollar mahri beriladi misldek qilib wa noqis ham qilinmaydi oshirib ham yuborilmaydi ya'ni shu ayolga o'xshagan ayollar qancha mahr olyapti mahr misl deyiladi shunaqangi mahr beriladi ko'p ham emas kamam emas keyin unga idilozim bo'ladi va unga meros ham beriladi garchi hali erkak ayol birga bo'lmagan bo'lsa ham yani keyin shunda maqibi sinanul ashjai degan kishi turib aytdilarki bizni ichimizda rasululloh sollallohu alayhi vassallam barva bint vashiq degan ayolda xuddi shu siz qilgan hukmning mislidek hukm misli, qilgandilar dedi shunda abdulloh masud roziyallohu anhu xursand bo'ldilar chunki ishtihodlari bu yuqoridagi rasulullohni mlrga to'g'ri keldida shundan xursand bo'lyaptilar demak ayol kishi eri o'lgani bilan taloq bo'lgani o'rtasida farqi bor ekan eri unga birga bo'lmay turib taloq qilib boshqa ekan eri unga birga bo'lmay turib o'lib qolishi boshqa ekan chunki agar eri unga birga bo'lmay turib taloq qilib yborsa mahram yo'q idda ham yo'q buni oyatda o'tdik ammo eri unga birga bo'lmay turib o'lib qolsa mahram bor ekan idda ham bor ekan yaxshilab farqlab olish kerak ko'pchilik chunki shuni adashtirib yuboradidaa eri o'lganda hechvao yo'qligi idda ham mahram uzr eri taloq qilganda deoqchi eri taloq qilganda mahram idda ham yo'qligini olib oladida eri o'lsa ham shunaqa deb o'ylaydi unaqa emas er o'lsa boshqa nega savol tug'iladi chunki taloq u ur yiq janjal to'polon bo'lib ajrashish shuning uchun unda ikkalasiga umuman aloqasi uzib uzibyuborilgan mahrsiz ham iddasiz ham hech narsasiz ammo er o'lganda bo'lsa bu ko'ngli bog'liqlikcha qolib ketadi baribir shuning uchun idda lozim bo'lyapti va mahr lozim bo'lyapti ixtiyorsiz bo'ldida bu ikkalasini ham ellik sakkizinchi bob babuli motam yoki aza tutish uch ming besh yuz yigirma beshinchi hadis ash raziyalloh anhu aytdilar rasulloh sallallohu alayhi vasallam aytdi biror ayolga hech bir o'likka eridan boshqaga uch kundan ortiq aza tutishi halol emas demak ayol kishi eridan boshqa har qanday yaqini otasimi onasimi ukasi bolasi kim bo'lsa ham bor yo'g'i uch kun aza tutishga haqqi bor uch kunni ichida motam qilib mayli bo'yanmaydi taranmaydi yaxshi chiroyli kiyim kiymaydi xursand bo'lmaydi va hokazo lekin uch kun o'tgandan keyin to'xtatish kerak azani bizda o'zichalik qirq chiqqincha deb oladiyu unaqa gap yo'q faqat bu yerga bor yerga qancha to'rt oy o'n kun aza tutish ya'ni endi u um, ham homilador bo'lmasa dedik homilador bo'lsa homilasini h shundan bilinadiki ayol erga teggandan keyin erniki ekan u qarang uni erini haqqi unda ota onasini haqqidan kuchli bo'lib ketar ekan shuning uchun ham eri o'lsa tutayotgan azasi ota onasi o'lsa tutmaydi uni bu degani nima degani erini haqqi unda ota onasinikidan kuchli degani uch ming besh yuz yigirma oltinchi hadis bu ham osha onamizdan nabiy sallallohu alayhi vsallam ay ollohga oxirat kuniga iymon keltirgan ayol eridan bo'lak biror kishiga uch kundan oshiq aza tutishi halol emas keyingi bob ellik to'qqizinchi bob bir ayol eri o'lgandagi ayol kitobiya ayol bo'lsa undan aza soqitligi ya'ni masalan bir erkak yahudiya nasroniya ayolga uylangan kitobiya u ham eri o'lgandan to'ra o'n kun aza o'tirishi kerakmi yo'q deyaptilar soqit o'tirmasa ham bo'laveradi qayerdan oldilar bu gapni hozir mana hadisni o'qisak uch ming besh yuz yigirma yettinchi hadisda muhabib onamiz aytadilar rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan mana shu minbarda aytganlarini eshitganman ollohga va rasuliga iymon keltirgan ayol eridan bo'lak biror o'likka aza tutishi mumkin emas uch kundan oshiq magar eriga to'rt oy o'n kun aza tutadi deganlar shu hadisda e'tibor bersangiz ollohga va oxirat kuniga iymon keltirgan bo'lsa deyilyapti ayolni shundan dalil olmoqchi bo'lyapti an kitobiya ollohga va rasuliga iymoni yo'qku va oxirat kuniga oxiratga bo'lsa ham rasuliga iymoni yo'q ya'ni ollohga va rasuliga deb kelyaptida hadisda shundan olib kitobiyaga aza tutish uin shart emas deyaptilar lekin ba'zi ur aytadiki hadisdagi bu ollohga va rasuliga deyilgani bu boshqalarga bo'lur ekan degani uchun kelmagan balki alloh va rasuliga iymon keltirganlarga tanbeh tarzida kelgan sulfi ilmida buni qaydul kashifa deyiladi ya'ni mo'min odamga go'yoki tanbeh tarzida kelyaptiki ey e, sen allohga iymoning bormi axir sha mo'minaga yoki aytilnyapti rasuliga iymoning bormi ana shunday bo'lsa mana bunday qil degan ma'noda kelyapti bua bunday bo'lsa qilma degani emas aks ma'no chiqmaydi undan misol uchun bir erkakka erkakmisan deysizu so. bu degani de atın, de. ayol bo'lsang qilaversani degan chiqmaydiku undan shunchaki uni bir nafsoyatini qo'zg'ash uchun aytilinadi bu gap mana bu ham xuddi shunday keyin ho'p hozir bu ayolga aza tutma desak qanaqa qilib idda belgilaymiz unga yo hayz bilan belgilashimiz kerak bo'ladi hayz bilan belgilasak nechta hayz deymiz uchta hayz desak qayerdan oldik bu gapni axir u taloqqa kelganku uchta hayz bitta hayid desak bunga dalil qani bittaligiga baribir itda o'tirish keraku poklanish uchun ya'ni ha cho'rilarga bitta deyilganku bo'lsa a bu cho'vri emasda bu uk bu baribir ishkalga kirib qolinadi shuning uchun ham yaxshisi bu kitobiyaga ham muslimaga ham itda bir xil er o'lganda to'rt oy o'n kun o'tirish bu dalillari unchalik quvvatli emas shuning uchun ham mana qarang meni gapim emas bu bu imom ioma men raddiya bildirganim yo'q mana imom si hanafiy olimlardan shu hadis sharhida aytganlarki bu ishlari imom nasoiyni qilgan istihodlari mafhumusifa deyiladi ya'ni hadisdagi haligi sifatdan dalil olmoqchi bo'lyapti ayolni sifatladilarku allohga e rasuliga iymon keltirganeb hadisni shu hadislarda yoki oyatlarda aks ma'nosini dalil demaydiganlarni nazida bu ish dalil bo'lmaydi deganlar edi mayli kimdir imom nasoriyni ishtihodiga egasa egashaversin biz ma'lumot qilmaymiz lekin biz o'zimiz tushunchamizda bu ishlari dalil bo'lmaydi haqiqatdan ham oltmishinchi bob ba bu bob yo'q ekan er o'lgan ayol to halol bo'lguniga qadar uyda o'tirishi o'zining uyida aza tutib o'tiradi hadisda kelyapti uch ming besh yuz yigirma sakkizinchi hadis foria bin malik degan sahobiy u kishining eri ba'zi qullarini izlab chiqdilar qullar keyin u kishini o'ldirib ketdi ya'ni qisqasi hissa shunday bo'lganki mana bu, bu ayolni erini foria bin malik degan ayolni erini qullari qochib ketgan bo'lgan u kishi qullarini izlab chiqsalar kofir qullar bo'lgan ya'ni qullar endi ozod bo'lishga til biriktirganda qarang bu odamni o'zini ushlab olib o'ldirishgan endi <imdil> bu, yani, yani, bu ayol eda o'tirishi kerak qayerda edi o'tiradi roviy jurayjlar aytadiki bu ayolning o'sha paytdagi uyi ya'ni eri bilan yashayotgan uyi chekka joyda bo'lgan ekan shuning uchun ham qullar qochishga imkon topganda keyin shu ayol o'zining akasi yoki ukasi bilan rasululloh sallallohu alayhi vsallamni oldiga kelib mana shu narsani rasulullohga zikr qilishdi ya'ni xatarlik joyda o'tiribdi o'zi mana erini ham o'ldirib ketishdi bu ayol o'sha yerda o'tirishi kerakmi endi idani shunda rasululloh sallallohu vasallam unga ruxsat berdilar ya'ni xohlagan uh joyingda o'tiraver deganlar birinchi keyin haligi ayol ketgandan keyin yana chaqirdilar rasululloh qaytib ketayotgan joyida ayolni aytdilarki chaqirib kitob ajaliga yetguniga qadar uyingda o'tir dedilar kitob ajaliga yetishidan maqsad idda vaqti tugashi to'rto o'n kun ya'ni o'shanga qadar uyingda o'tir deganlar demak avval ruxsat berib keyin baribir ruxsat bermayaptilar chunki bu ayolni keyin borayotgan joyi bir noma'lum bo'lganda bunda nima zarar bor deyishingiz mumkin fitna bo'ladi ayol kishi erini uyidan chiqib begona joyga ketsa agar yoki o'zini xonadonidan chiqib begona joyga ketsa uyda o'tirgani boshi ochiq holatida har <laughs> xil odamlar <laughs> tama qiladi eri yo'q deb haligi ha musibatda turibsiz ekan deb boshini silamoqchi bo'lganlar paydo bo'lib qoladi o'sha paytda ayol bir erini qarindoshlari bilan bir mahramlar bilan o'tirgan bo'lsa bir joyda ana shunaqangi bir betamizlar unga borib har xil gaplar qilishiga hayqadi uyaladi u ayolni o'zi ham begonalar bilan muloqot qilishga shuning uchun ham o'sha eringni uyida o'tir deyaptilar eringni emas endi o'sha uydada ering bilan birga bo'lgan uyda o'tir to muddati tugaguncha deganlar demak ruxsat berilmadi hozir mana hadisda garchi shu uzr bo'lsa ham uch ming besh yuz yigirma to'qqizinchi hadis furoyabin malik aytadilar u yani. kishining eri bir qullarni ishlatar edi unga mehnat qilib berardi qullar keyin oxiri u kishini o'ldirdi qullar keyin mana shuni rasululloh sallallohu alayhi vassallamga zikr qildilar u ayol va aytdilarki men u erimning maskanida emasman o'zi mana shu joyga e'tibor bering demak erni xonadoni yo'q bo'lgan o'zi va menga undan bir rizq kelib turadigan joyi ham yo'q degan ya'ni eri yani bir pul qoldirib ketgan joyi ham yo'q shuning uchun men ahlim va yetimlarimga ko'chsam bo'ladimi ularga qoyin bo'lsam ya'ni o'zlarini bolalari bilan o'zini bola chaqalari bilan ahli bilan yashamoqchi yani endi bu ham boshi ochiq holatda bo'lganda lekin ya'ni masalan dadasi yoki boshqa emas o'zini yetimlari bilan yashamoqchi baribir bosh ochiq ya'ni shunda rasululloh ifali shunday qilaver dedilar boshida so'ngra nima deding dedilar yana qayta ayt deganlarda yana qaytarib aytdi so'zni u ayol keyin rasululloh sallallohu alayhi vassallam ataddi senga xabar qayerda turganingda yetgan bo'lsa o'sha yerda o'tir demak bu hadisni lafziga ko'ra oxirgi qismini qayerda o'tirganida iddani xabari kelgan bo'lsa o'sha yerda bu ham zoxiriga ko'ra emas lekin chunki masalan ko'chada turganida xabar yetib kelsa eri o'lganini o'tirmaydiku endi maqsad bu yerda shu ering bilan yashagan joyingda eda o'tir deyaptilar xabar yetb kelgan degandan maqsad o'sha ya'ni endi demak xulosa afzali shu hatto demak zohirdan o'sha ahli deganda umumligicha olsak o'zini ota onasini oldiga ketgandan ko'ra imkon bo'lsa erini ota onasini oldida to idda tugaguncha yashash kerak shunda chunki erini ota onasini ham ko'ngli o'ksimaydi ishi bitgandan ketdi bu ayol deyishmaydi va agar aytaylik u yerda bir siqishtirsa uni qo'yishmasa unda keyin boshqa joyga ketsa bo'ladi uch ming besh yuz o'ttizinchi hadis yana shu furayadan aytadilar u kishining eri qullarini talab qilib chiqdi keyin toroful qudu qodum degan joyda toroful qoddum degan joyda u kishini o'ldirib ketishdi keyin aytdilar ayol men nabiy sallallohu alayhi vasallam oldiga bordimda mana shu narsani e, ya'ni ahlimga ketishlikni rasulullohga zikr qildim va holatlardan bir holatlarda rasulullohga zikr qilganlar ya'ni erim chekka joyda yashardi qo'rqyapman shuning uchun ham o'zimni uyimga ketsam bo'ladimi deganlar menga rasululloh ruxsat berdilar lekin qaytib ketayotganimda yana meni chaqirdilarda

باب باب الرخصة للمتوفى عنها زوجها أن تعدد حيث شاءت. يقول لي أيال خوخ لجان جايدة إد وتروش لي جيم رخصة بيرلين. نقاد لك إتي سير بو. هذا حدث سوقي لك يمكن يجاوب برمز. شوين بيشوزو أوتس برنش حديث. ابن رضي الله عنهما يتدلر نسخت هذه الآية عدتها في أهلها فتعتد حيث شاءت وهو قول الله عز وجل غير إخراج. mana shu oyat ayolni ahlida idda o'tirishligini bekor qildi xohlagan joyida idda o'tiraveradi endi bu bekor qilgan oyatki allohning so'zi chiqarmasdan o'tkazinglar iddani degan so'zi ya'ni masalani avvalroqdan kelsak tushunarli bo'lishi uchun qur'onda oyat keladi baqara surasida ikki yuz qirqinchi oyat

er ayollarga ayollargada ya'ni ularga buyruqki bir yilgacha ularni chiqartirmay uydan matohini berish kerak idda bir yil bo'lgan avvalda o'shangacha erini xonadonida o'tirish kerak deyilyapti ayollar keyin yuqoridagi oyat tushdi uki to'rtoy o'n kun oyati bu ham o'sha baqara surasida kelgan yani. sizlardan kimiki vafot etib eri xotini qolayotgan bo'lsa ortidan ular to'rt oy o'n kun idda o'tiradilar degan oyat tushdi ibnabbos aytyaptilarki ana o'sha oyat to'rtoy o'n kun oyati yuqoridagi oyatni bekor qildi bir yil unga maskan berasan senikida o'tiradi degan oyatni endi shundan olib aytyaptilar masud demak ayol endi xohlagan joyda joydao'rsa bo'laveradi bunga ko'ra masud m ko'ra yuqoridagi hadislar rasululloh e, foraya degan ayolga man qilganlari va boshqa undan boshqa hadislar ayol erini uyda iyda o'tirsin degan hadislar ular islomni avvalida bo'lgan keyinchalik to'g'ra o'n kun iyda o'tirsin deganda de, qayerda o'tirishini aytmadiku ana o'sha şey, bekor qildi chiqarmanglar uydan degan raqara surasini avvalgi oyatlarini bekor qildi deganlar lekin aksar ulamolar aytadiki bu bekor qilish bir yilgachaligini bekor qildi xolos ammo uni uydan chiqish degan qismini bekor qilmadi oyat ya'ni idda bir yildan to'rt oy o'n kunga tushdi xolos shu bekor bo'ldi oy bir yillik to'rt oy o'n kunga bekor bo'ldi ammo erini uyda o'tirish iddani u bekor bo'lmagan deyishgan xulosa ikki xil mazhab bor bunda ya'ni ibn masud mazhablari va qolgan ulamolar mazhablari aksar ulamolar ibn masud bu gaplariga ibn, ibn abbos aksar ulamolar ibn abbosni bu gaplariga qarshilar ya'ni xohlagan joyda o'tirsa bo'laveradi degan gapga keyin mana sindiy shuni sharhida aytganlar chiqarmasinlar degan olloh shu baqara surasida keyin shu chiqarmasinlar degan joyini xorojna alaykum agar ayollar o'zi chiqib ketsa sizlarga gunoh yo'q degan qismi bekor qilgan deyaptilar buni keyin aytyaptilarki bu bekor qilgan degani yil bekor qilindi xolos deyaptilar mana ya'ni bir yillik bekor qilindi to'rt oyga tushdi tushdio'n kunga ho'p keyingi bob oltmish ikkinchi eri o'lgan ayolga xabar kelgan kundan idda otiradi ya'ni qachon yetib keldi eri o'ldi degan gap o'shandan boshlanadi idda uch ming besh yuz o'ttiz ikkinchi hadis zaynab bintu kab aytadilar menga furoya bin malik abu said al hudriyning opasi yoki singlisi bo'lgan ekan bu ayol shu kishi aytib berdilar mening erim qadum degan joyda vafot etdi keyin nabiy sallallohu alayhi vasallam oldiga keldimda ki rasulullohga shuni ke, zikr qildim bizni hovlimiz shasiya ya'ni uzoqda dedim unga rasululloh izn berdilar yaqinroq joyda oishga shunga chaqirdilarda sen uyingda o'tir dedilar ya osha erni uyida to'rt oy o'n kun o'tir to kitob muddatiga yetgunicha ya'ni idda nihoyasiga yetgunicha dedilar endi rasululloh o'sha to'rt oy o'n kun deyaptilarku bu ayolga hozir u ayolga erini o'lgani xabari kelgan kundan shunday deyaptilarda zohiran shuni olyapti ammo endi bundan chiqmaydiki masalan tasavvur qilaylik bir ayol erini o'lganini bir oydan keyin eshitdi shunda u erini o'lganini eshitgan kundan edi o'tirish kerakmi endierga o'lgan kundan emasmi eshitgan kundan o'tirish kerakmi imom nasoiyni aytishi bo'yicha shunaqa gap chiqyaptida hozir lekin bunga bu, bu hadisdan dalil chiqmaydi mana to'roo'n kun o'tir deganlarida rasululloh ayolga umumiy hukmni aytganlar sen u eshitgan kundan o'tir ering o'lgan kundan emas demaganlarku farqi borda shuning uchun ham aksar ulamolar aytadiki aksincha u eshitgan kunidan mas eri o'lgan kundan hisoblaydi masalan aytishsaki bir oy bo'ldi ering o'lganiga deyishsa ha demak bir oyi tugabdi deydi ya'ni xabar kelgan emas shu o'sha xabarda vohiy bo'lgan kundan ya'ni farq shunda keyingi bob yahudiya va nasoniya bo'lmagan muslima ayolning idda paytida ziynatni tark qilishi haqida ekan uch ming besh yuz o'ttiz uchinchi hadisdan inshaalloh davom ettiramiz ollohu alam bismillahi rohmanir rohim imom nasoriy rhauli sunalaridan darsimiz davom etyapti bugun uchinchi aprel ikki ming yigirma ikkinchi yil taloq kitobidan idda mavzularini o'qiyapmiz shundan oltmish uchinchi bob babu tarku ziayaho muslima ayol iddada o'tirganda ziynatni tark qilishi yahudiya nasroniya emas ya'ni bu o'tgan darsda ham shunga o'xshagan narsani ajratdi muallif aytib o'tdik ya'ni ellik to'qqizinchi bobda kitobiy ayoldan eri o'lsa iddsoqit dediku shunga o'xshab bu yerda ham aytyapti kitobiya nasroniya yahudiya ayol eri o'lganda ziynatni tak qilib o'tirishga hojati yo'q faqat musulmon ayollarga tegishli bu gap deyaptilar lekin endi bu istio u kishiga u kishidan avval ham keyin ham bu masalani aytganlar bo'lgan ergashganlar u kishi ham ergashganlar ya'ni imom nasoiy ham salafi bo'lgan xalafi bo'lgan ammo aksar ulamolar bu narsada hukmni bitta deydi chunki bu erni hurmati uchun qilinayotgan ish diniy e'tibordan emas er ermi baribir u ayol nasoniy bo'lsin yahudiy bo'lsin musulmon bo'lsin undan qat'iy nazar eriku shuning uchun u ayolni dinini dahli yo'q bu yerda ya'ni endi mayli u kishini hozir dalilini ko'rsak ham o'zi aslida voziq dalil emas bu masalan hadis lafzida hozir o'qiylik uch ming besh yuz o'ttiz uchinchi hadis zaynab aytadilar uchta hadis aytib berdilar uchta hadisni birin ketin birinchi hadis zaynab aytadi men umhabani oldiga kirdim nabiy sallallohu alayhi vasallamning ayollari ya'ni u kishining otasi abu sufyon har vafot etgan paytida edi bu shunda umu habiba xushbo'ylik chaqirtirdilarda undan bir joriyani xushbo'ylab qo'ydilar ya'ni oldilaridagi bir qizni joriya xizmatkorlarini xushbo'y surib qo'ydilarda keyin o'zlarini ham ikki chakkalariga quloqlarini atrofiga o'zlari ham umhabbamiz xushbo'ylik surib qo'ydilar so'ngra aytdilarki ollohga qasam meni xushbo'ylikka hojatim yo'q edi lekin men rasululloh sollallohu alayhi vasallamni aytganlarini eshitganman

hozir u kishini dadalari o'ldiku abu suyon shuning uchun erdan boshqaga hatto dadasiga ham uch kundan oshiq aza tutish mumkin emasligini ko'rsatish uchun xushbo'ylik surib ko'rsatib beryaptilar chunki aza tutish degani o'zi shuda xushbo'yliklarni tark qilish bezanish tark qilish degani shuning uchun asli xushbo'ylikka ehtiyojlari yo'q bo'lsa ham xushbo'ylik surib qo'yaptilar endi hozir bu hadisdan bizni mavzumizga tegishli joyi shu e'tibor bersak ollohga va oxirat kuniga iymon keltirgan ayolga halol emas deyaptilar rasululloh erigagina o'tirish kerak to'ra o'n kun deyaptilar shundan ham narsa olmoqchi bo'lyaptilar demak mo'minaga idda lozim ekan mo'mina bo'lmaganlarga idda lozim emas demoqchi bo'lyaptilar birinchidan bu yerda mo'mini mo'mina demayaptiku hadisda ollohga va oxirat kuniga iymon keltirgan deyapti yahudiya ham nasroniya ham ollohga oxirat kuniga iymon keltirganku mo'mini bo'lmasa ham ya'ni ikkinchidan bu qayd hadisdagi shart uchun emas bu tanbeh uchun faqatgina ya'ni iymoning bo'lsa ey ayol eringdan boshqaga azi o'tirma ut to'rt oy o'n kun uch kundan oshiq o'tirma deb tanbeh berib qo'yyapti iymonni o'rtaga qo'yib bu degani e, u yerda kimni idda o'tirish masalasi haqida gap ketmayapti ya'ni muslim ayol idda o'tirishi qanday bo'ladiyu yahudiya nasroniya ayol itda o'tirish qanday bo'ladi u haqida gap ketgani yo'q boshqa mavzu bu ya'ni dalil ochiq emas xullas imom nasoiy aytgan masalaga dalil bo'lmaydi bu zohirda nima deyapti shuning uchun ham nasroniya bo'ladimi yahudiya bo'ladimi to''ra o'n kun iyda o'tirish kerak bo'lganda uch ming besh yuz o'ttiz to'rtinchi hadis bu ham o'sha yuqorida zaynab uchta hadis rivoyat qiladi dediku o'shani ikkinchisi ya'na zaynab aytadilar men zaynab bin jahsh oldiga kirdim kichkina zaynab katta zaynabni oldiga kiryapti yani. salama yan binai ham ukalari yoki akalari vafot etgan bo'lgan ekan u kishi ham bir xushbo'lik chaqirtirganlarda undan o'zlariga tegirganlar so'ng aytganlarki ollohga qasam meni xushbo'ylikka hojatim yo'q edi lekin men rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan minbarda turib aytganlarini eshitganman ollohga oxirat kuniga iymon keltirgan ayolga halol emas uch kundan ortiq bir o'likka aza tutishi illo eriga ala sherga to'g'ra o'n kungina aza tutadi deganlar bundan ham o'sha joyidan dalil qilmoqchi qilmoqchiman ollohga oxirat kuniga iymon keltirgan degan joyidann uch ming besh yuz o'ttiz beshinchi hadis musalam onamiz aytadilar bir ayol rasululloh sollallohu alayhi vasallamni oldilariga keldi aytdiki ya rasululloh bu o'sha zaynabni uchinchi hadisi endi yani. meni qizim eri vafot etdi ko'zi og'riyapti surma qo'ysam bo'ladimi dedi asululloh sallalohu alayhivasallam yo'q dedilar chunki azada o'tiribdida mana yerdan surma ziynat azada o'tirgan ayolga ziynatki so'ngra aytdiki so'ngra aytdilarki rasululloh ha o'zi bor yo'g'i to'rtyo' o'n kunku ya'ni shunga ham chidamaysizlarmi deganlarda birlaring o'zi johiliyatda bir yilning boshida tezak otardiku o'tgan darsda tushuntirdik buni bir yil o'tirgan aza yuvinmay taranmay keyin chiqib e, tashqariga ke tezak otgan hozirgi islomdagi aza o'tirishdanda og'irroq bo'lgan u yuvinmaslik darajasida qiyin ya'ni shuni eslatyaptilar endi islomda undan yengil bo'ldiku shunga ham chidamaysizlarmi bitta surma qo'ymaslikka endi roviy humayt aytadi shunda tushunmasdan zaynabdan so'ragan ekan bu yuqoridagi ek salamadan ya'ni nima degani u yil boshida tezak otardi degani aytdiki johiliyatda shunaqa edi ayollar er o'lsa bir hifshga kirib ketardi hifsh degani bir chayla uyham emas ya'ni bir chaylaga kirib ketardi eng yomon libosini kiyardi na xushbo'ylik na biror <laughs> narsa tegirmasdi balaniga hatto bir yil o'tmaguncha so'ngra bir <laughs> nimani eshakni olib kelishardi yoki bir ulovni yoki bir qo'yni yoki bir qushni keyin haligi ayol o'shanga ishqalanardi kirlarini ishqalab tushirgan hayvonga haligi ayol nimaga ishqalansa kamdan kam holda keyin o'sha narsa yashab qolardi aksar holda o'lardi u zaharlanib yani. so'ngra chiqardida ayol tezakni otardi tezak deganda ba'zilar aytganki o'zini tezagini bir yildan uydan chiqqani yo'qku ba'zila aytgan har qanday tezakdi otgan ya'ni o'tgan hayvonga nimaga bo'lsa ham otgan maqsadi shu tezakdek daf bo'lsin balolar yoki shu tezakdek arzimas <muchos> menga bu ko'rgan kunlarim degan bir ilmsirimlar bo'lgan yani. keyin shundan keyin qaytib yana o'zi xohlagan ishlarini qilaverardi bir yildan keyin shu ushboi yoki boshqa ishlarini molik aytadilar rivoyatda taftaddu degani tayani ishqilanardi ayolo'sh hayvonga sa hus ya'ni bir chayla kapa shunga o'xshagan narsaga kirib olardi maqsad bu hadisdan ham bizni mavzumizga tegslik joyi ana shu e, ollohga oxirat kuniga iymon keltirgan degan qissada endi bu ya'ni qizig'i endi o'sha joyi kelmadi allohga oxirat kuniga iymon keltirgan bo'lsa degan joyi faqat o'sha qissa baribir boshqa rivoyatlarda kelgan allohga oxirat kuniga iymon keltirsa degan sharti boshqa rivoyatlarda kelgan o'shani dalil qilyapti xulosa qilib aytamiz bu hukm bitta har qanday ayolga idda iddat mumkin oltmish to'rtinchi bob azada turgan ayol eri o'lgandayani bo'yalgan liboslar kiyishdan chetlanishi chunki u ham ziynat rang birang kiyimlar kiymaydi bo'yalgan deganda maqsad shu nima kiyadi desa masalan qora libos oq libos shunga o'xshagan har xil rang barang narsa kiymaydi endi savol tug'ilishi mumkin rang barangni o'zi shundoq ham ko'chaga kiyish mumkin emasku to'g'rimi ha demak uyda ham kiymaydi ko'chaga aniq shundoq ham kiymaydi uni har vaqt azada bo'lmasa ham iydada bo'lmasa ham rang barang kiymaydi lekin aza paytda uyida ham rang barang kiyim kiymaydi shu ming besh yuz o'ttiz oltinchi hadis moti aytadilar rasululloh sollallohu alayhi vassallam aytdilar biror ayol biror o'likka uch kundan oshiq aza tutmasin illo eriga tutadi deganlaryani eriga to'rt oy o'n mumkin idda yani. o'tiradi va talbasu bo'yalgan kiyim ham kiymaydi shu joy hoirbzga tegishli joyi vala va o'rab bo'yilgan kiyim ham kiymaydi o'rab bo'yalgan kiyim degani qadimda kiyimlarni bir ha, a, ola qilib chiqarish uchun ipni o'ralgani borku g'alviri deydimi g'altagi deydimi nimasi deydi o'ralgan de ip ya'ni o'sha o'ralgan ipni o'zini rangga botirib olishgan keyin uni rangni e, rangdan chiqarishganda ipni so'tishganda ola bo'lib qolgan bir joyi rangli bir joyi rangsiz keyin shundan kiyim to'qishganda kiyim ola chipor bo'lib chiqqan xullas yani. maqsad bundan qisman bo'yalgan bu kiyim ham kiymaydi to'liq bo'yalgan kiyim ham yoki ola bulo qilib ba'zi joyi bo'yanib ba'zi joyi bo'yalmagan ana shunaqa kiyim ham kiymaydi vala taktaiu va surma qo'ymaydi bu ham ziynat chunki vala tamtashitu taranmaydi sochlarini ya'ni taramaydi bu ham chunki o'ziga orob berib ziynatlanish vaa xushbo'ylikka ham teginmaydi bu ham chunki ziynat faqatgina ayol poklanganda ya'ni hayzidan o'sha paytda yuvinishida bir parcha qust va azfar ishlatsa mumkin ya'ni qust va azfar o'simliklar bular xushbo'ylik tarzda ishlatilinadi sovun tarzida ishlatilngan hayzdan tozalanganda har xil hidlarni o'zidan ketkazish uchun o'shanigina ishlatishga ruxsat berilyapti bugungi kunda endi mana shunaqangi sovunlar ishlatish kiradida bunga ya'ni tozalangan paytda o'shanaqa yuvinish uchun ishlatilishi mumkin bo'ladi lekin boshqacha turdagi xushbo'yliklar ishlatmaydi bundan chiqadiki shu xushbo'ylikka teginmaydi deb mutlaq aytilganidan dezodrantlar sepish ham mumkin emas bo'ladi iddada o'tirgan ayol eri o'lganligida ya'ni chunki u ham xushbo'ylikda u ham ular tamassud tepanga zid bo'lib qoladi uch ming besh yuz o'ttiz yettinchi hadis umusalama onamiz aytadilar zavchin nabiy sallalloh alayhi vasallam nabiy alayhi vasallam eri o'lgan ayol bo'yalgan libos kiymaydi momashshaq libos ham kiymaydi momashshaq degani mishqdan olingan tuproq qizil tuproq bilan kiyim bo'yashgan keyin u kiyim sarg'imtir bo'lib chiqqan haligi kirchimol bo'lib bu ham xullas o'sha bo'yalgan deganda ya'ni momashshaq va o'zi ham bo'yanmaydi masalan xinalar qo'yib qo'llarini bo'yab va hokazo va surma qo'ymaydi har qanday ziynat uslublari taqiqlanyapti oltmish beshinchi bob babul lil hadda ehdot o'tirgan ayolga ya'ni deda o'tirgan ayolga hidob bo'yanish ya'ni o'zini bo'yash endi yuqorida kiyimlar bo'yangan kiyimlar kiyish bo'lsa o'zini bo'yash uch ming besh yuz o'ttiz sakkizinchi hadis ya'ni alayhi vasallam aytadilar ollohga va oxirat kuniga iymon keltirgan ayolga eridan bo'lak biror vafot etgan kishisiga uch kundan oshiq aza o'tirishi mumkin emas va aza o'tirganda eriga surma qo'ymaydi bo'yanmaydi bo'yalgan kiyimlar kiymaydi tushunarli bu hadis oltmish oltinchi bob iddada o'tirgan ayol sidr bilan soch tarashligiga ruxsat berilganligi sidr sovun o'rida ishlatilgan kir sovun o'rinda u hidi yo'q shunchaki ko'piradi kir ketkazishga yaxshi endi mana xushbo'y atirlar xushbo'y sovunlar shunaqa narsalar ishlatmasa ham shunaqangi oddiy kir sovunga o'xshagan narsalar sovunlar ishlatar ekanda o'shanaqa narsalar bilan taranishiga ruxsat berilyapti taranishiga degani sochini yuvib taraydida ya'ni uch ming besh yuz o'ttiz to'qqizinchi hadis um hakim bin asid aytadi onasidan u ayolning eri vafot etgan ekan shunda ko'zi og'rib qolgan ekan shunda jalo bilan surmalagan ekan o'zini jalo arablardagi surmani nomi keyin o'zining bir xizmatkorini umusalamo onamizga jo'natgan ekan so'rab kelishligi uchun jalo bilan men ko'zimni surmaladim nima bo'ladi shuni hukmi musalamo onamiz aytgan ekanlar surma surmasin degan o'sha jalo bilan bo'ladimi ismit bilan bo'ladimi har qanaqangi uslubdagi surmalar bilan surma surmasin illo lobut bo'lgan ish bo'lsa boshqa ya'ni qattiq zarurat ko'zini ocholmay qoldi masalan o'shanga e, ham endi aslida boshqa hadislarda taqiq qo'yilingan lekin unda jalo surmasi deb kelmaganda o'zi yuqorida u hadisni bitta ayol keldi qizimni ko'zi og'riyapti dedi rasululloh baribir ruxsat bermadilar unda haqiqiy o'sha ismit surmasi bilan surmalanishga ruxsat so'rab kelgan bo'lgan ammo bu ayolga hozir lobut o'rinlarda jalo bilan bo'lsa ruxsat berganliklari msalom onamiz chunki jalo surmasi unaqangi kuchli qora bo'lmaydi rangi juda yam past bo'ladi o'sha uchun o'shanga ham ruxsat berilmayapti aslida uda qattiq zarurat bo'lsa ruxsat berilyapti uni yani, rangi ko'rinmagani uchun qattiq endi musalim onamiz aytadilar buni dalili mumkinemasligini meni oldimga rasululloh sollallohu alayhi vasallam kirib keldilar unda abu salama vafot etgan etgandi musalom onamizni sobiq erlari yani. men ko'zimga sobir qo'yib olgan edim sobir o'zimizda haligi aloyi deydiku achchiq o't o'shandan ham uni kuydirib baraglarini bir surma olishadi u kuchli surma bo'lmaydi u ham ozgina rangi bo'ladi unchalik sezilmaydi ham ya'ni o, o'shanaqangi surma surib olgan bo'lgan ekanlarda mana ulm onamiz ham keyin mahaa musalama dedilar rasululloh sezganlar bu nima edi musalama dedilar endi hali unda rasululloh u kishiga sovchi ham bo'lganlari yo'q uylanganlari ham yo'q lekin ta'ziyaga borgan bo'lganlarda ko'rib qoldilar ko'zlari qora bo'yalingan musalama aytganlarki bu sobir bor yo'q yo rasululloh yani o'sha achchiq o'tdan qilingan surma bunda hech qanday xushbo'ylik joyi yo'q ya'ni bir katta ziynat ham emas shunda rasululloh aytganlarkiin albatta u yuzni yarqiratadi deganlar ya'ni garchi masalan xushbo'ylik yo'q bo'lsa ham garchi haligi oddiy surmadek qop qora bo'lib turmasa ham lekin baribir bunday qaraganda ko'zni boshqacha ko'rsatadi yarqiratib shuning uchun ham fala tajalihi uni sen qo'yma deganlar asida o'tiribdida faqat tunda bo'lsa mayli chunki hech kimsa ko'rmaydi tunda hozir shundan mana umsalamo onamiz qattiq lobut bo'lsa mumkin degan joyini chiqarganlarda demak endi hozirgi zamonda alhamdulillah bu fatvoga ehtiyoj yo'q chunki ko'zi og'rigandan hech kim surma surmaydi hozir ko'z og'rig'iga qancha dori bor hozir <laughs> hamma ziynatdan surma suradi shuning uchun ham bunga umuman ehtiyoj yo'q umuman qo'ymaslik kerak har qanaqangi zurdag surmalarni va rasululloh aytdilar yana umo onamizga xushbo'ylik bilan taranma xina bilan ham bezanma chunki ular bo'yoqdir deganlar musalom <messimle> onamiz aytdilar nima bilan taranay ni unda yo rasululloh rasululloh aytdilarki sidr bilan dedilar u bilan boshingni uraysan ya'ni boshni yuvish kerak bo'lsa ham bosh qichib ketadi masalan o'shanda sidr bilan yuvasan deganlar sidr nima dedik o'simlik ko'piradi u hech qanaqangi xushbo'yligi yo'q kir sovundek gap u paxtadan olinadigan kir sovunga o'xshagan narsada oltmish yettinchi bob ehromdagi ayol surmadan qaytarilgan u o'qidik hozir faqat shunga tegishli ba'zi hadislar uch ming besh yuz qirqinchi hadis yana o'sha musalama onamizdan keladi qurayshdan bir ayol aytdi ya rasululloh mening qizim ko'zi og'riyapti surma qo'ysam bo'ladimi qizimga dedi uni eri o'lgan iddada rasululloh aytdilarki ala bor yo'g'i to'rtyu o'n kun emasmi dedilar ya'ni shunga sabringlar yetmayaptimi u ayol aytdi men qizimning ko'ziga qo'rqyapmanda shunda rasululloh aytdilarki yo'q dedilar baribir ham ko'ziga qo'rqsang ham illo to'rt oyu o'n kun o'tirishing shart dedilar birlaring johiliyatda erga bir yil aza tutardiku so'ngga bir yil o'tgandan keyin tezak otar edi tushuntirdik buni bir yil o'tgandan keyin tez otish nimaligini xullas ruxsat bermadilaran uch ming besh yuz qirq birinchi hadis musalamo onamizdan bu ham bir ayol nabiy sallallohu alayhi vasallam oldilariga kelib qizi haqida savol so'radi eri o'libdi ko'zi og'riyapti qizini rasululloh aytdilar birlaring bir yil aza o'tirardi so'ngra bir yilni boshida tezak otardi endi bor yo'g'i to'rt o'n kun deganlar ya'ni ruxsat yo'q uch ming besh yuz qirq ikkinchi hadis musalamo onamiz aytadilar qurashdan bir ayol rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldilariga keldi aytdiki meni qizim eri vafot etdi men uni ko'ziga qo'rqyapmanu qo'ymoqchi dedi shunda rasululloh aytdilar birlaring bir yilni boshida tezak otardi endi bo'lsa bor yo'g'i to'rt mumkin shunda roviy aytyapti men zaynabga aytdim buni yuqoridagi nofiy aytyapti ya'ni zaynabga nima degani yilning boshida tez yotish va aytdiki ayollar johiliyatda eri o'lganda eng yomon uyga kirib olib o'tirar edi bir yil o'tgandan keyin chiqib ortidan tezak otar edi tushuntirdik uch ming besh yuz qirq uchinchi hadis zaynab aytadilar yana bir ayol salamadan va habibadan so'radi iddada eri o'lgandan idda o'tirganda surma qo'ysa bo'ladimi uhayba musaim onamiz aytdilar bir ayol nabiy sallallohu alayhi asllam oldiga kelib xuddi shu narsadan so'ragan rasulullohdan rasululloh aytganlar birlaring hohliyatda er o'lganda bir yil turardiku so'ngra ortidan tezak otardi so'ngra chiqardi endi bo'lsa bor yo'g'i to'rt mumkin to shu muddat tugamaguncha ruxsat yo'q deganlar oltmish sakkizinchi babun al qustu azfaru lil hadda itda o'tirgan ayolga qust va azfar joizligi buni yuqorida tushuntirdik qust va azfar bu xushbo'ylik faqat uni ham qachon ishlatadi hayzdan toza bo'lganda ishlatadi har doim emas o'sha ham uch ming besh yuz qirq to'rtinchi hadis ummatiy aytadilar alayvasallam er o'lgan ayolga rasululloh hayzdan tozalanganida qust va azfarga ruxsat berdilar ya'ni shu o'simliklar bilan ishlatib poklanishlikka sovun tarzida ishlatilgan shampun tarzida ya'ni xushbo'yligi kuchli bo'lmaydida ozgina bir xushbo'yligi bo'ladi shu hidlarni ketkazadi oltmish to'qqizinchi bob eri o'lgan ayolga matoh berish unga meros farz qilinish bilan mansub qilingani ya'ni avvalda islom avvalda eri o'lgan ayolga bir yil nafaqa berish kerak bo'lga buni bahra surasining ikki yuz qirqinchi oyatida kelgan keyinchalik u hukm mansub qilindida uni o'rniga ayolga o'zi merosdan nasibasi berildi uni niso surasini oyatlarida bayon qilingan o'shanda unga bir yillik nafaqa berish hukmi bekor bo'lgan o'zi meros yetadi unga endi mana bu bob hozir shu haqida uch ming besh yuz qirq beshinchi hadis iabbos roziyallohu anhu aytadilarbaqara surasining ikki yuz qirqinchi oyatida keladi sizlardan vafot etib ortidan xotini deganlar xotinlariga vasiyat qilib ketish kerak bo'lgan bir yillik matoh ya'ni ta'minot uydan chiqarmay bir yil xotinini yani ana shu bir yil ichida ta'minlab matoh berib ketish kerak bo'lgan keyin mana shu narsa meros meros oyati bilan manzub bo'ldi deyaptilar meros oyati niso surasida kelgan oyatlar xotin kishiga eridan molidan to'rtdan bir merosi sakkizdan bir merosi olib beradi olib beriladi qachon to'rtdan bir qachon sakkizdan bir agar o'lgan erkakni bolalari bo'lsa sakkizdan bir bolalari yo'q bo'lsa to'rtdan bir meros olib beriladi o'shanga binoan endi unga erkaklar bir yil nafaqani berib ketishi kerak emas shart emas demak bir yilligi ham mansub bo'lgan shuningdek ya'ni to'rt oy o'n kunga tushirilgan va bir yil nafaqa berib ketish ham mansub bo'lgan meros berilishi kifoya ya'ni, şunidek, yani ming besh yuz qirq oltinchi hadis ikrima aytadilar' ihroj yuqoridagi baqara surasining ikki yuz qirqinchi oyati shu oyatni bekor qilgan mana bu oyat baqara surasining ikki yuz o'ttiz to'rtinchi sizlardan kimiki vafot etib ortidan ayollari qoladigan bo'lsa ular o'z nafslarida to'rta o'n kun idda kutadilar degan oyat ikki yuz ikki yuz o'ttiz to'rtinchi oyat ya'ni ikki yuz qirqinchi oyatdagi bir yil o'tiradilar degan qismini bekor qilyapti bir yil o'tirmaydi to'r o'n kun ya'ni bu yuqoridagiga qo'shimcha ma'lumot bo'lyaptida endi yuqorida ibn abbos aytganlarida meros oyati bir yillik nafaqani mansub qilishi haqida edi endi bo'lsa bu yerda to'rt oy o'n kun idda oyati bir yillik iddani bekor qilish haqida gap ketyapti ikkalasi ham yan bor ya'ni haqiqatdan bir yil udda o'tirish ham lozim emas kifoya va eri uni to'rt oy o'n kun ichida ta'minlab ketishi ham lozim emas unga berilgan meros kifoya ya'ni ayolga berilgan meros yetmishinchi bob ba endi uchtaoq qilingan ayol idda o'tirgan paytida uydan chiqishi hukmi o'zining turar joyi uchun ya'ni eri bilan yashagan uydan ketishi o'zi turadigan joyga bilamizki eri o'lgan bo'lsa dedik erini uyida id o'tirish kerak ekan asli yoki imkon bo'lmasa o'zini uyida da o'tirishi kerak ekan dedik endi eri agar taloq qilgan bo'lsachi taloq nechta agar bitta ikkita taloq bo'lsa erini uyida o'tirishi aniq ammo uchinchi taloq qilingan bo'lsa ana shuni mabduta deydi uzil kesil taloq bo'lgan ayol bu o'zini uyiga ketishi mumkin taloq olgan erini uyidan chiqib o'zini uyiga ketadi chunki eri uni qaytarishiga endi imkoniyati yo'qku nima qiladi endi erini uyida bu ixtilofiy aslida endi bu yerda hozir shu hadis bo'yicha aytyapmizda shunda ham haqqi bor deganlar bor masalan umar roziyallohu anhu aytganlar ayol bir taloqmi ikki taloqmi uch taloqmi erini uyida o'tirishga haqqi bor deganlar ixtilof nimadan kelib chiqqan ixtilof sababi qur'onda olloh mutlaq aytgan taloq bo'lgan ayollar uni ta'minlash kerak nafaqa bilan ham turar joy bilan ham deyilgan ammo hadislarga qarasak fotim bin qos degan ayol hozir hadis rivoyat qiladi uni aytishi bo'yicha uch üç taloq bo'lganda rasululloh unga eridan turar joy olib bermaganlar ixtilof ana shundan chiqqan umar roziyallohu anhu qur'onni umumiyligini olamiz deganlar har qanaqangi taloq bo'lgan ayolga turar joy qilib berish kerak fotim bi ergashganlar bo'lsa ular aytganki yo'q uch taloq bo'lsa turar joyga haqqi yo'q ayolni degan hadisni o'qiymiz hozir uch ming besh yuz qirq yettinchi hadis fotim binqays xabar qiladilar u kishi banu mahzumdan bir kishining xotini edi u odam u kishini taloq qildi va ba'zi g'azotlarga ketdi yamanga ketgan bo'lgan hozir boshqa rivoyatlarda keladi eri ya'ni taloq qilib ketgan xotinini keyin er o'zining vakiliga buyurgan bu ayolga ba'zi nafaqani berib qo'ydegan ammo ayol ya'ni fotim biqa u berilgan nafaqani kam sanadi boshimni uramanmi deganda bu ikki uch hovuch arpa berib ketgan bo'lgan erkak arpasini nima qilaman buni degan keyin o'ylaganki endi menga ko'proq nafaqa lozim deb o'ylaganda keyin nabiy sallallohu alayhi vassallamni ayollarini oldiga borib shu haqida n so'ragan rasululloh sallallohu alayhi vasallam kirib kelganlarida ayol o'tiribdi rasulullohni ayollarini oldida aytganki ayollari ya'ni ya rasululloh mana man paloncha eri uni taloq qilibdi keyin unga ba'zi nafaqa jo'natsa bu ayol rad qilibdi u nafaqani va ya'ni u erkak davo qilibdiki bu narsa o'zi erkak o'z fazldan bergan ekan ya'ni ayol rad qilgandan keyin erga yetib borganku bu xabar eri va erini qarindoshlari aytganki o'zi seni shunga ham haqqing yo'q edi o'zimiz senga fazlimizdan beruvdik shuni ham a egani shu o'zi shunga ham haqqing yo'q seni deyishgan keyin bundan alami kelgan fotima ana shuni so'rab kelyapti rasululloh oldiga rasululloh nima deganlar deyken. shunda sadaq to'g'ri aytibdi deganlar ya'ni sen uchtaloq olgan ekansan modomiki o'shanga ham haqqing yo'q o'zi o'sha ikki hovuch arpaga ham o'shani ham o'z fazlidan beribdi senga yering keyin nabiy allllohu alayhi asalam aytdilarkisen deganlar demak mana qarang eringga bor senga turar joy qilib bersin demayaptilar ana shu hozir masalani dalili demak uchtaloq bo'lgan ayol eridan turar joy ham nafaqa ham olishga haqqi yo'q agar haqqi bo'lganda rasululloh bersin ering dedilarda xullas sen shuning uchun deyaptilar borib mana u keyin aytdilarki kulsum uni ziyoratchilari ko'p ayolda uni ya'ni keldi ketdisi ko'p bo'lgan sen abdullohaktumnikiga bor deganlar u ko'zi ko'r kishi xotirjam o'tirsin keyin abdulloh abdullohmaktumnikiga ketdi ayol o'shanikida idda o'tirdi to iddasi chiqquniga qadar so'ngra unga sovchilar kela boshladi abul jahm va ibn abu sufyon roziyallohu anhulardan unga sovchi keldi keyin ayol yana rasululloh sallallohu alayhi vasallamni oldiga kelib shu ikki kishi haqida rasulullohdan maslahat so'radi rasululloh aytdilar ammo abul jahm ki, ki, men qo'rqamanki u shunday kishiki senga men uni kaltagini chaqillatishidan qo'rqaman deganlar ya'ni kaltagini shaqillatishi degani urong'ich kishi bo'lgan deyilgan ammo moviya bo'lsa u pulsiz kishi kambag'al edi deganlar keyin u u samati zaydga turmushga chiqdi shundan keyin deyaptilar xullas mana shu qissadan hozir biz tegishlik joyi mana nafaqa yo'q senga deganlar ba'zi ulamolar shuni zohirini olib mana nafaqa yo'q degan uchtaloq bo'lgan ayolga turar joy ham yo'q tabiiyki ammo ba'zilar aytganki umar roziallohu anhuga ergashib umar roziyaloh ahu ayolni gapini olmaganlar biz robbimizning kitobini ya'ni o'sha turar joy va nafaqa beringlar taloq bo'lgan ayollarga degan umumiy so'zni bitta ayolni gapini deb tark qilmaymiz qayerdan bilamiz u ayolni esidami yo'qmi deganlar chunki ayol kishi o'zi unutuvchanku eshitgan gapini ham to'g'ri tushunmaydi odatda shuning uchun boshqa hech kimdan b rivoyat kelmagani uchun umar anhu olmaganlar ho'p endi nima bu ayol rasulullohga tuhmat qilgan bo'ladmi yo'q sahobiya bu buni javob berib aytishganki u ayolni o'sha nafaqa va turar joy yo'q senga deyilish voqeasini bunday zimdan qarasak avvaldan kelishini u ayol haqiqatdan noshukurlik qilib ha? borgan shuginani berasanmi menga deb borini bergan bo'lganda erdi qarindoshlari unga rasululloh o'sha ma'noda aytgan bo'lishlari mumkin ehtimol bu ahvolingda senga hech vaqo yo'q noshukurliging uchun ya'ni jazo tarzida ammo fotima o'ylaganki o'zi uchtaloq bo'lgan ayollarga hech narsa yo'q ekan deb deb noto'g'ri tushuncha kelgan unga ana shunday deb talqin qilingan bur rivoyatda buni kim aytadi dedik uni o'sha hadisini olmaymiz deganlar aytadi yani va uchtaloq bo'lgan ayolga ham turar joy berish kerak deganlar aytadi o'zi bunday qaraganda buni voqelikka qarab amal qilish kerak masalan ikkita mashab bor modomiki voqelikka qarab amal qilish degani bir ayol bor tasavvur qiling turar joyi yo'q eri haydab yuborsa qayerga boradi hozir ota onasi kema biznikiga kelib turibdi yo'q ham o'zi yoki ota onasi ko'chada qoladi buzilib ketishi mumkin shundan xususan uyda o'tirganda uyda o'tirish kerak ana shunaqa paytda aytilinadiki mana bu umar roziyallohu anhu mazhabiga amal qilib erini majburlanadi keyi senikida o'tiradi iddasi chiqquncha qayerga boradi hozir deyiladi hadisda mana umar roziyalohuanhu aytganla qur'onni ham umumiyligidan shu chiqadi endi bir ayol bor o'zi erini uyiga sig'magandan talab olib o'tiribdi urush janjal har kuni eri bilan erini xonadoni bilan va uyi bor o'zini yani. ketadigan ana bunda potim fotim binqoy mazhabiga amal qilinib rasululloh mana potim fotinbi qoysa aytganlar o'zi senga turar joy yo'q deganlar senga ham shunga o'xshab turar joy yo'q ket sen ham deyiladi yani. shunda demak ikkala mazhabga ham hamda amal qilinadi 3548 ming besh yuz qirq sakkizinchi hadis fotima bin qn bu ham xabar qiladi u kishi abu amir ibn haf ibn mug'ira degan kishining xotini bo'lgan ekan u odam u kishini bu ayolni uchtaloq qildi keyin fotima aytadiki u kishi ki, rasulullohni oldiga borganlarda rasulullohdan fatvo so'raganlar uyidan chiqib ketishlikka ya. ya'ni erini uyidandaan yani. rasululloh sallallohu alayhi vasallam uni ibn maktun ko'zi ko'r kishinikiga ketishligini buyurganlar ammo keyinchalik madinaning hokimi marvon fotimani ana shu hadisni tasdiqlamagan uchtaloq olgan ayol eridan chiqib ketishligi mumkin degan hadisn tasdiqlamagan keyin urv aytadi roviy chunki oysha onamiz ham fotimaga bu qissani inkor qilganlar shundan chiqyaptiki ko'p sahobalar o'zi fotimani bu hissasiga qarshi bo'lgan hop fotima ham u tug'imaydi rasulullohga yolg'onni lekin aytyapmiz noto'g'ri tushungan bo'lishi mumkin bu noto'g'ri tushunish masalasini bugun kuzatsangiz <türat> bo'ladi haqiqatdan ham mana shunaqangi savol javoblarda o'tirsangiz xususan fatvolarda a desangiz b deb tushunib olgan bo'ladi o'zini foydasiga keyin shuni deb hujjat qilib yurgan bo'ladi hamma yoqda xususan ayollar bo'lsa ana shunaqa bo'lgan bo'lishi mumkinda haqiqatdan ham bu ajablanarlik emas bu ho'p shu yerda to'xtaymiz hali bob davom etar ekan uch ming besh yuz qirq to'qqizinchi hadisdan inshaalloh keyingi darsda davom ettiramiz allohu alam